Avvalambor, assalomu alaykum. Bizni YouTube tarmog'i orqali kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Kamina Sardorbek, sizlar Sardorbek TV kanalini tomosha qilyapsizlar. Bu safargi she'rimiz ustozlarimiz ijodidan bo'ladi. O'ylar edim, hayot bizni siylaydi deb. Biz kuylagan qo'shiqlarni kuylaydi deb. Bugun bo'm-bo'sh yuragimni siylayapman. Hayot qandoq aytsa, shundoq kuylayapman. O'ylar edim, sevgan yorim tashlab ketmas. Jondek sevar ko'zlarimni yoshlab ketmas. O'ylar edim, mendek unga ado yo'qdir. Bugun undan sado yo'qdir, sado yo'qdir. O'ylar edim, so'nmas mening g'ururlarim, ko'ksimdagi g'ayratlarim, sururlarim. Bugun qoldim ikki o'tning ozorida yig'layapman. G'ururimning ozorida. O'ylar edim, do'stlarim ko'p dilchog' etar. Yo'limdagi choxlarimdan ogoh etar. Mendek quling bu o'yinda o'zim chiqdim. Do'stim tashlab ketgan choxdan o'zim chiqdim. O'ylaganim hayot bizni siylamadi. Biz kuylagan qo'shiqlarni kuylamadi. Dardga to'lgan yuragimni aldayapman. Sarob qandoq aytsa, shundoq kuylayapman. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hurmat bilan Sardorbek, siz Sardorbek TV.